Hammangizga Xudoning inoyati yor bo'lsin. Oldingi safar biz Yuhanna kechirasiz Rimliklarga 3-chi bobni 23-chi oyatini ko'rib chiqqandik. U yerda axir hamma gunoh qilgan va Xudoning ulug'vorligidan mahrumdir degan so'zlar yozilgandi. O'tgan safar ozgina bo'lsa ham insonlar gunoh qilib, Xudoning ulug'vorligidan mahrum bo'lganligi haqida gaplashgandik. Esingizda bo'lsa, mana bu rasmni ko'rsatib, eski odam qaysi qanaqangi qismlarga bo'linganligini ko'rgandik. Ruh, jon, tana, keyin gunoh tabiati va bashariy tabiat borligi haqida gaplashgandik va Iso Masihni qabul qilmagan insonlarni umuman olganda shunday ko'rinishga egaligi bo'lganligini aytgandik. Ya'ni gunoh tabiatida turli xil gunohlar insonga beriladi, o'sha gunoh qilish istagi va kuchi beriladi va shu orqali inson tanasi orqali shu gunohlarni amalga oshirardi. Lekin Iso Masihga ishongandan keyin u mehr shafqatga ega bo'lardi. Keyin inoyatga ega bo'lib, biz mana bu yuqorida ko'rilgan yangi odamga aylanardi va shu paytda uni gunoh tabiati pastdagi eski odamdan ikkita farqi bor asosan. Buni gunoh tabiati Masihning xatnasi orqali bizga ta'sir qilmaydigan qilib qilingan darajada bizdan ajralishi yoki kesib tashlanishi, lekin shuni eslab o'tish kerakki, kesib tashlaganda bizni ichimizdan butunlay olib tashlanadi degani emas. U hali ichimizda, lekin bizga ta'sir qilmaydi. Va bu birinchi o'zgarish yoki farq. Ikkinchi farq esa muqaddas ruhni bizga berilishi va ruhimizda Iso Masihning o'zi shohlik qilishi, ya'ni Rabbi sifatida, xo'jayin sifatida yashashini ko'rsatgandik. Demak, mana shu inson qachonki gunoh qilganda shu Xudoning ulug'vorligidan mahrum bo'ladi deb gaplashgandik. Bugun esa shunga misol sifatida eski ahddan bitta misolni keltirmoqchi edik va bu Davud bilan Batsheva deyilgan bu yerda. Ruschasiga Versaviya deyiladi, ingliz tilida Bathsheba deb aytishadi, Bathsheba deb. O'zbek tiliga bu tarjimada Batsheva deb tarjima qilishibdi. Hozir 11-chi bobni va 12-chi bobda ayrim qismlarni o'qiymiz. Shu Davudni qanday qilib gunoh qilganligi, keyin esa qanday qilib shu tavba qilib Xudoga yuz o'girganligini, yuzi bilan, ya'ni o'zi butunlay shu gunohdan tavba qilganligi jarayonini, qanaqangi so'zlar gapirganlarini gaplashamiz. Muqaddas kalomni boshqa kitoblardan farqi shuki, muqaddas kalomda qanaqangi payg'ambar bo'lmasin, qanaqangi buyuk odamlar bo'lmasin, ularni gunohlari ham gap eslatib o'tilgan, yozilib ketilgan. Ya'ni shu orqali biz har qanday insonni chindan ham insonligini ko'ra olamiz. Ko'pincha boshqa agar dinlarga qaraydigan bo'lsak yoki odamlarni qonunlikka, qonunbozlikka berilib ketishganda ular insonni, boshqa bitta insonni yoki bir nechta insonlarni boshqa odamlardan yuksak qo'yishni boshlashadi va o'zlariga qandaydir boshliq tayinlashganda shunaqangi boshqa odamlardan ularni yuksak qo'yishadi va o'sha insonni kamchiliklari bo'lsa ham u haqida gapirmasdan kimdir kamchiligini gapirsa, balki unga qarshi chiqishadi bu dunyoda odamlar. Lekin muqaddas kalomda bunisi teskari ko'ryapmiz. Ya'ni inson, kechirasiz, Xudo hamma insonlarni qanday bo'lmasin xuddi shundayligicha ko'rsatadi va shoh, Isroilning shohi, ikkinchi shohi Davud ham mana shu shunday insonlarga kiradi. Uni yoshligidan agar keyin o'qib chiqadigan bo'lsangiz, judayam Xudoga, Xudo joy, Xudoni irodasini bajarishga harakat qilgan inson edi. Lekin mana shu hozirgi bobni o'qiganimizda qanaqangi gunoh qilganligini ham ko'ramiz. Keling boshlaymiz. Demak, bu ikkinchi shohlar kitobi 11-chi bob, 1-oyatdan.
Bahor boshlanib, shoxlar urushga ketadigan payt ham bo'ldi. Davud lashkarboshilariga va butun Isroil qo'shiniga Yoabni bosh qilib urushga yubordi. Ular Ammon lashkarini yakson qilib Rabba shahrini qamal qilishdi. Davudning o'zi Qudusda qolgan edi. Bir kun oqshom paytida Davud yotog'idan chiqdi-da, saroy tomiga ko'tarilib, shaharni tomosha qila boshladi. Bu yerda yana eslatib o'tish kerakki, O'zbekistonda ham ilgari, hozir ham bir xil eski uylarda ko'radigan bo'lsangiz, ularning tomi tekis bo'lgan va Isroilda ham ko'pgina uylarni o'sha paytda tomi tekis bo'lib, kechqurun bo'lganda odamlar u yoqqa chiqishi mumkin edi, o'sha yerda uxlashi mumkin edi, ba'zi paytlarda har xil narsalarni tomida qo'yish mumkin edi saqlash uchun. Demak, saroy tomiga ko'tarilib, shaharni tomosha qila boshladi. Birdan cho'milayotgan bir ayolni ko'rib qoldi. Ayol juda go'zal edi. Mana bu yerda ham agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, birinchidan Davud hamma shohlar urushga chiqadigan paytda uyida qolib ketgandi. Ikkinchi tarafdan esa bekorchiligidan shu tomiga chiqib tomosha qilib yurganda cho'milayotgan bitta ayolni ko'rib qoldi. Bir taraflama bu Davud uchun sinov edi. Chunki Xudo shu bundan keyin qanaqangi gunohlar bo'lishligini bilib, Davudni o'sha tomga chiqaman deganda eshigi ochilmay qolishligi mumkin edi. Xudo shu eshikni yopib qo'yishi mumkin edi yoki cho'milayotgan ayolni cho'mildirmaydigan qilsa bo'lardi yoki u boshqa joyda cho'milsin deb boshqa yo'lga olib ketishi ham mumkin edi Xudo. Lekin bizni hayotimizda ko'pgina paytlarda shunaqangi vasvasalar yoki qandaydir sinovlar paydo bo'ladiki, Xudo o'shalarni yo'lini olmaydi. Ya'ni shu orqali u bizni sinamoqchi bo'ladi va bir taraflama o'zimizga biz qanday inson ichimizdan qanaqangi inson ekanligimizni ko'rsatish uchun shunaqalarga yo'l berib va Xudoning maqsadi shu orqali bizni yaxshiroq bo'lishimiz, ko'proq muqaddasroq bo'lishimizni xohlaydi. Lekin agar biz o'zimizni qanchalik gunohkor ekanligimizni bilmasak, qanchalik biz ojizligimizni bilmasak, Xudoga suyanmasligimiz mumkin. Shuning uchun ko'pincha shunaqangi bizni hayotimizda vaziyatlar bo'ladi. Yana o'qiymiz 3-chi oyatdan. David bittasiga borib bilchi, u kim ekan deb jo'natdi. O'sha odam qaytib kelib, u ayol Yolemning qizi, Xet xalqidan bo'lgan Uriyoning xotini, ismi Botsheva ekan dedi. Davud ayolni olib kelinglar deb xizmatkorlarini jo'natdi. Mana endi bu yerdan ko'ryapmizki, Davudni gunoh qilishda nimalar bo'lyapti. U birinchidan ko'rib qoldi, ya'ni ko'rish orqali o'zining o'sha ko'zi orqali o'zining tanasida bo'lgan turli xil fikrlarni, fahshiy fikrlar unda paydo bo'lishi boshladi. Endi esa o'sha ayolni olib kelinglar deyapti, ya'ni o'zining tanasini fahshlari orqali, ehtiroslari orqali ish tutyapti. Ya'ni boshqa joyda o'qiganimizdek, bu dunyoga mehr qo'ymanglar, chunki bu dunyodagi asosiy 3 narsa bor edi deb aytilgan. Ya'ni bu ko'zni ehtiroslari, tanani ehtiroslari va mag'rurlik deb aytilgan. O'sha narsa butunlay ko'pgina shu gunohlarni boshi deb aytsa ham bo'ladi. Kimki o'shalarga berilgan bo'lsa, u Xudoni dushmani bo'lib qoladi deb aytilgan. Mana bu yerda Shoh Davud muqaddas ruhga to'lgan bo'lsa ham, shunchalik ko'p ishlar qilgan bo'lsa, ilgari qo'ylarini boqib yurganda ayiq bitta qo'yni olib ketaman desa, orqasidan quvlab ayiqni urib o'ldirib, o'sha qo'yni qutqargan. Keyin boshqa paytlarda sher kelib qo'ylarni olib ketaman deganda sherni ham sochidan ushlab, og'zini yirtib, uni o'ldirib, qo'yni qutqargan bo'lgan odam. Yana esingizda bo'lsa, Goliatni, ya'ni boshqa odamlardan 1-2-3-4 marta baland bo'lgan, kuchliroq bo'lgan odamni va haybat odamni o'ldirgan Davud, endi bu yerda ko'rishimizcha Xudoga qarshi gunoh qilishni ko'ryapmiz. Ayolni Davudning huzuriga olib kelishdi. Ayol hayz ko'rgan bo'lib, tozalanish rasm-rusumlarini endi tugatgan ekan. Davud u bilan birga bo'ldi. Keyin ayol uyiga qaytdi. Ayol homilador bo'lganini bildi va bu haqda Davudga xabar berdi. Mana bu yerda Davudni qilgan gunohini ko'ryapmiz. Bu sizga aniq bo'lsa kerak, zino edi. O'sha o'zini xotini bo'lmasa ham
Batsheva bilan yotib chiqdi. Shu bilan birga buning natijasida ayol homilador bo'lib qoldi. Endi esa Davud shu gunohini yopib qo'yish uchun, ya'ni o'sha gunoh qilganligini bildirmaslik uchun qanaqangi ish tutishini ko'ramiz. Davud Yoabga Het xalqidan bo'lgan Uriyoni mening oldimga yubor deb xabar yo'lladi. Bu Yoab degani uni lashkarboshi edi, ya'ni o'sha armiyalarini, lashkarlarini xuddi generalga o'xshagan odam edi deb aytsak bo'ladi. Yoab Uriyoni Davudning oldiga jo'natdi. Uriyo kelgandan keyin Davud undan Yoab va sipohlarning ahvolini, urushning qanday borayotganini so'radi. So'ng Uriyoga "Uyingga bor, dam ol," dedi. Sizningcha Davud nima qilmoqchi? Agar uni Uriyoni xotini homilador bo'lgan bo'lsa Davuddan, endi esa Uriyoni o'sha Quddusga chaqirib, borib uyingda dam olgin deyapti. Ya'ni Davudning maqsadi uyiga borsa Uriyo o'zini xotini bilan yotadi va shu bilan homilador bo'lganini Uriyon emas, Davudning o'g'li ekanligini hech kim bilmaydi deb o'ylagandi. Shu maqsadda, ya'ni kibr hayo orqali, aldash orqali hozir shu Uriyoni o'ziga chaqirib keldi. Uriyo saroydan chiqqach, shoh uning orqasidan hadyalar jo'natdi, lekin Uriyo uyiga ketmadi. Shohning soqchilari bilan birga saroy darvozasi yonida uxlashga qoldi. Davud Uriyo uyiga ketmabdi deb xabar yetkazishdi. Davud Uriyodan "Sen safardan kelding-ku, nega uyingga bormading?" deb so'radi. Uriyo shunday javob berdi: "Xudoning sandig'i ham, Isroil va Yahuda sipohlari ham chodirlarda qoldi. Lashkarboshim Yoab bilan janobi oliylarining odamlari yap-yalang maydonda chodir tikib yotishibdi. Ahvol shunaqaligini bila turib, men yeb ichib, xotinim bilan birga bo'lish uchun uyimga borsam yaxshi bo'lmas. Ont ichib aytamanki, zinhor bunday ish qilmayman," deyapti. Qarang, Uriya uni xizmatkori Davuddan ham zo'rroq bo'lib chiqdi o'zini. Shu shohga, boshqa odamlarga, o'zini o'rtoqlariga, boshqa shu sipohlarga bo'lgan sodiqligida Davuddan ham oshib tushdi mana shu yerda. Shundan keyin Davud "Bugun shu yerda qol, ertaga seni jo'natib yuboraman," dedi. Uriya o'sha kuni Quddusda qoldi. Ertasiga Davud Uriyoni yana chaqirib, yedirib ichirdi. Uriyo mast bo'lib qoldi. Kech kirgach Uriyo tag'in uyiga ketmay, shoh soqchilar yonida o'rnida uxladi. Ko'ryapsizmi, agar uni mast qilgan bo'lsa ham Uriyo baribir ham o'sha ishni qilgani yo'q, uyiga qaytib bormadi. Ertasiga ertalab Davud Yoabga bir maktub yozib, Uriyo orqali berib yubordi. Maktubning mazmuni shunday edi. Mana endi birinchi uni qilgan makri ishlamagani uchun keyingisini ko'ryapmiz. Maktubning mazmuni shunday edi: "Uriyoni urush qizigan joyga yuborginda, bir o'zini qoldirib, toki u yaralanib halok bo'lsin." Ko'ryapsizmi? Batsheba homilador ekanligini, agar uni eri bilsa, boshqalar bilsa, qanchalik sharmanda bo'lishini bilganligi uchun endi esa uni o'sha Uriyoni, ya'ni Batshevani erini o'limga mahkum qilyapti va o'sha maktubni Uriyoni o'zi olib ketyapti. Qanchalik odam gunoh qilganda gunohga boshqa gunoh qo'shilib ketadi. Xuddi masalan, agar qordan masalan qorbobo qilmoqchi bo'lganda, qorni dumalatganda boshqa qorlar unga qanchalik yopishib qoladigan bo'lsa, xuddi shunaqangi bitta gunoh orqasidan ikkinchi, uchinchi, yana keyingisilari qo'shilib insonni hayotida kattayam katta va judayam qiyin, og'ir gunohlar paydo bo'lishi mumkin va inson o'shalarni sharmanda bo'lmasligi uchun yoki yana boshqalar bilib qolmasligi uchun ko'pchilik pastkash ishlarga qodir bo'lishi ham mumkin. Yoab shaharni qurshab olgan edi. Uriyoni g'animning kuchli lashkari egallagan yerga yubordi. G'anim lashkari shahardan chiqib kelib, Yoabni sipohlari bilan jang qildi. G'anim lashkari Davudning odamlaridan ba'zilarini o'ldirdi. Het xalqidan bo'lgan Uriya ham o'ldirildi. Mana ko'rib turibmizki, Davud xohlaganiga erishdi. Ya'ni birinchidan u zina qildi, keyin har xil makr, aldash orqali Uriyoni va boshqalarni aldamoqchi bo'ldi. Bunga qo'li nima deydi, qurbi yetmagandan keyin
boshqa odamlar insonlar orqali bo'lsa ham u mana shu Uryani o'ldirdi. Ya'ni qotillikni sodir qildi va bu o'sha Isroilni shohi va uni nima dedi, yetakchisi edi. Yoab urushning borishi haqida Davudga xabar berish uchun bir odamni jo'natib, unga shunday deb tayinladi: "Sen urushga oid hamma xabarlarni shohga ayt." Lekin shoh g'azablanib, "Senga shunday deb aytib qolishi mumkin. Ular bilan jang qilish uchun nimaga shaharga bunchalik yaqin bordingizlar? Ular shahar devordan turib o'q ochishlarini bilmasdingizlarmi? Bilmasmidingizlar? Gidonning o'g'li Abu Malikni kim o'ldirgan edi, esingizda yo'qmi? Tavozda bir ayol Abu Malikning ustiga devor tepasidan tegirmon toshini tashlab yuborib o'ldirgandi-ku. Shunday ekan, nima uchun devorga bunchalik yaqin bordingizlar? Agar shu gaplarni aitsa, sen qulingiz Uriya ham o'ldi deysan." Xabarchi jo'nab ketdi. Davudning huzuriga yetib borgach, Yoab nima deb buyurgan bo'lsa, hammasini oqizmay-tomizmay shohga aytib berdi. "Ommonlar bizdan ustun keldi, shahardan chiqib biz bilan dashtda jang qildi. Keyin ularni shahar darvozasigacha quvib bordik. Shu paytda ommonlarning merganlari shoh hazratlarining odamlarini devordan turib o'qqa tutishdi. Odamlaringizdan ba'zilari o'ldi, qulingiz Uriya ham o'ldi," dedi. "Yoabga ayt," dedi Davud xabarchiga. "Ro'y bergan hodisadan uning ko'ngli cho'kmasin. Jang qurbonsiz bo'lmaydi. Shaharga hujumni kuchaytirib, yer bilan yakson qilsin. Shunday deb unga dalda ber." Uryaning xotini erining halok bo'lganini eshitib aza tutdi. Aza muddati tugagach, Davud ayolni saroyga oldirib keldi. Ayol Davudga turmushga chiqdi va bir o'g'il tug'di. Biroq Davudning bu qilig'i egamizga ma'qul kelmadi. Mana bu yerda ko'rishimizcha, Xudoga bu narsa ma'qul kelmagani, chunki chindan ham bir nechta gunohni Davudni o'zi qandaydir kichkina vaqt davomida qilgandi. Yana endi keyinlik 12-chi bobni o'qiylik. Egamiz payg'ambar Natanni Davudning huzuriga jo'natdi. Natan Davudning huzuriga kelib gap ochdi. Yana bitta shu narsani aytishim kerakki, Xudo hamma narsani ko'rib turadi, hamma narsani biladi. Biz bir narsani aytishimizdan oldin ham u nima deyishimizni biladi. Shuning uchun Davudni gunoh qilishini Xudo ilgari ham bilardi. Lekin uni u to'xtatgani yo'q, yoki shu gunoh qilgani orqali Davudni butunlay yo'q qilib ham tashlamadi. Va bunga Xudoda o'ziga yarasha sabablar bor edi. Bundan birinchisi, Xudo Davudga ayrim narsalarni o'rgatmoqchi edi va shu orqali bizga ham ayrim narsalarni, ya'ni Davudga qarab uni qilgan ishlariga va keyin bo'lgan narsalarga qarab biz saboq olishimiz mumkin. Bu yerda yana shuni ko'ryapmizki, Xudoning o'zini odamlari bor. O'sha odamlari orqali yoki yana boshqa yo'llar orqali Xudo bizga murojaat qilib, gunoh qilgan gunohlarimizdan tavba qilishimizni chaqiradi. Mana keling, shu so'zlarni eshitaylik. Bir shaharda ikki odam yashar ekan. O'sha odamlardan biri boy, boshqasi kambag'al ekan. Boyning juda ko'p mol qo'ylari bor ekan. Kambag'alning esa bittagina sotib olib boqayotgan sog'liq qo'zichoqdan boshqa hech narsasi yo'q ekan. Qo'zichoq kambag'al odamning uyida bolalar bilan birga katta bo'layotgan ekan. Qo'zichoq uning taomidan yeb, idishidan suv ichar, qo'ynida uxlar ekan. Qisqasi, qo'zichoq o'sha odamning qizida ekan. Bir kuni boy odamning uyiga bir yo'lovchi tashrif buyuribdi. Boy mehmonga taom hozirlash uchun o'zining mol qo'ylaridan bittasini ham ko'zi qiymabdi-da, kambag'alning qo'zisini so'yib mehmonga taom hozirlabdi. Davud boy odamning ishidan qattiq g'azablandi. "Xudo shohid, shunday ish qilgan odam o'limga loyiqdir," dedi Natanga. "Bag'ritoshlik qilib shunday ish qilgani uchun u qo'zichoq evaziga 4 ta qo'y to'lashi lozim." Shu gapdan keyin Natan Davudga, "O'sha odam sensan," dedi. Ko'ryapsizmi, Xudo bizga murojaat qilganda bu yerda ham, agar ko'radigan bo'lsangiz, Natan payg'ambar kelib turib, "To'g'ridan to'g'ri sen gunoh qilding," degani yo'qda, balki bitta misolni keltirdi. Shunaqangi hikoya tarzida, matal sifatida unga gapirib bersa, Davudni bunga bo'lgan reaksiyasi, ya'ni uni javobi juda ham g'azabligida. Bir taraflama u to'g'ri gapirdi, shunday qilgan ish
qilgan shunday ish qilgan odam o'limga loyiq, to'g'ri. Keyin esa Natan unga o'girilib, o'sha odam sensan deganda, ya'ni o'zini og'zi bilan Davud o'zini mahkum qilgandi. Ya'ni shu gunohlari qilish orqali u o'limga loyiq edi. Chunki eski ahdni qonuni bo'yicha zinoh qilganlarni ayolni ham, erkakni ham toshbo'ron qilib o'ldirish kerak edi. Ularga qarshi qandaydir ularni qutqarish yoki qurbonlik keltirib, ulardan o'sha qilgan gunohidan forig' bo'lishni yo'li yo'q edi qonun bo'yicha. Endi ko'raylikchi yana nima deyapti? Isroil xalqining xudosi egam shunday aytmoqda. Yana ko'ryapmizki, payg'ambar xudoni nomidan gapiryapti va inson orqali xudo to'g'ridan to'g'ri odamga murojaat qilyapti. Eski ahdda ham, yangi ahdda ham shunga o'xshagan vaziyatlarni ko'rganmiz. Ya'ni inson orqali xudo gapiradi va hozirda ham xuddi shunaqangi. Qachonki biz injilni voizlik qilganimizda, boshqalarga shu xushxabarni yetkazganimizda doim xudo biz orqali gapirgan bo'ladi. Endi albatta bu mashu bunga o'xshagan misollarda u bular injilni yoki muqaddas kalomda yozilgan narsalarni o'qib yoki gapirib bermayotgandi, balki xudo to'g'ridan to'g'ri ularga o'zini so'zini, kalomini yetkazib berib va ular faqat gapirayotgandi. Isroil xalqining xudosi egam shunday aytmoqda: men senga moy surtib tanlab Isroilga shoh qildim, Shaulning qo'lidan xalos etdim, senga xo'jayiningning xonadonini inom qildim, xotinlarini qo'yningga solib qo'ydim, Isroil va Yahuda xalqini senga berdim. Agar bular oz bo'lsa edi, yana nimalarni bermasdim? Nega mening oldimda qabihlik qilib so'zimni pisand qilmading? Xet xalqidan bo'lgan Uriyoni o'ldirding. Ha, omonlarning qilichi bilan jonini olding, xotinini esa tortib olding. Meni pisand qilmaganing uchun, Uriyoning xotinini tortib olganing uchun bundan buyon qilich sening xonadoningga doim xavf solib turadi. Egam shunday aytmoqda: o'zingning xonadoningdan o'zingga yomonlik keltiraman. Ko'z o'ngingda xotinlaringni yaqinlaringdan biriga beraman. O'sha yaqinning kupa kunduzi xotinlaringning qo'yniga kiradi. Ha, sen bu ishni yashirincha qilding. Men esa butun Isroil xalqi ko'rsin deb kupa kunduzi qilaman. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, xet xalqidan bo'lgan Uriyoni sen o'ldirding deyapti. Omonlar qilichi bilan, lekin baribir ham sen o'ldirding deb Xudo Davudga aytayaptiki va buni natijasida doim qilich seni xonadoningdan ketmaydi deyapti. Doim urush bo'lib turadi va bitta xotiningni xotinlaringni yaqinlaringga beraman deyapti. Ya'ni u nima qilgan bo'lsa, xuddi shunaqangi ish o'ziga qaytib kelishini Xudo aytayaptiki va buni kuppa kunduzi qilaman deyapti. Egam oldida gunoh qildim, dedi Davud Natanga. Mana bu yerda Davudni tavba qilganligini ko'ryapmiz va Natanning javobini qarang. Egam, gunohingdan o'tdi, o'lmaysan, dedi Natan. Ko'ryapsizmi? Boya Davud aytgandiki, bunday odam, bunday ishni ish qilgan odam o'limga loyiq degandi. Keyin Natan o'sha odam sensan deganda Davud shu payt o'lish kerak edi, lekin u tavba qilganligi uchun egam gunohingdan o'tdi, o'lmaysan, deyapti Natan. Biroq sen shu ishni qilib egamizni mensimaganliging uchun tug'ilgan bolang nobud bo'ladi. Ya'ni Batsheva tug'ilgan o'g'il u o'lishi haqida bu yerda aytyapti. Natan shu gaplarni aytib uyiga ketdi. Davud Uriyoning xotinidan farzand ko'rgan edi. Egamiz o'sha bolani og'ir xastalikka mubtalo qildi. Ya'ni o'sha bola og'ir kasal bo'lib qoldi. Davud o'g'li uchun Xudoga iltijo qilib roza tutdi, uyiga borib kechalari ko'kragini zahga berib yotaverdi. Saroy oqsoqollari uni yerdan turg'izishmoqchi bo'lishsa ham Davud turmadi. Ular bilan birga taom ham yemadi. 7-chi kuni bola olamdan o'tdi. Ayonlar bolangiz olamdan o'tdi deb xabar berishga qo'rqishdi. Bola tirik paytida biz shoh bilan suhbatlashdik, ammo u bizning gapimizga quloq solmadi, deyishdi o'zaro. Bolangiz vafot etdi deb shohga qanday aytamiz? U o'zini o'zi biror narsa qilib qo'yishi mumkin. Davud ayonlarining o'zaro shivir-shivir qilayotganini eshitib, bolasining nobud bo'lganini bildi. Bolam nobud bo'ldimi, deb so'radi ulardan. Ha, nobud bo'ldi, deyishdi ayonlar. Shundan keyin Davud yerdan turdi, yuvinib xushbo'y moy surtdi va kiyimlarini almashtirdi.
egamizning uyiga borib sajda qildi. So'ng uyga qaytib keldim. Mana bu yerda sajda qilganini e'tibor bersangiz, yuqorida ko'rganimizdek Davud chinna ham gunoh qilgandi. Bitta emas, bir nechta gunoh bir-biriga ulanib ketgandi. Lekin o'shanda ham Xudo uni gunohlarini fosh qilganda u tavba qildi. Keyin esa Xudoning oldiga borib, uni Xudoning uyiga deganda ma'bad betta Qudusdagi ma'bad nazarda tutiladi. Kechirasiz, hali ma'bad qurilmaganda bu yerda o'sha chodir hali bor edi, o'sha yerda bo'lishi kerak. O'sha yerda u sajda qilganligini ko'ryapmiz. Keyinchalik esa hozir 50-chi Zaburni o'qiymiz va u yerda nima gaplarni gapirganligini, qanday qilib tavba qilganligini ko'ramiz. So'ng uyga qaytib keldim. Menga taom keltiringlar deb buyurdi. Davud oldiga qo'yilgan taomni yedi. Shunda ayonlari so'rashdi. Nimaga bunday qilyapsiz? Bola tirikligida roza tutdingiz, yig'ladingiz, unobut bo'lgandan so'ng esa o'rningizdan turdingiz, taom yedingiz. Davud shunday javob berdi. Ha, bolam, tirikligida roza tutdim, yig'ladim. Kim biladi? Egam menga shafqat qilar, bolam tirik qolar deb o'ylagan edim. Lekin endi bolam nobud bo'ldi. Shunday bo'lgach, nega roza tutayin? Bolani qaytarib olib kela olarmidim? Men uning yoniga boraman, lekin u mening oldimga qaytib kelmaydi. Mana shu oyat bo'yicha ko'pchiliklar keyin Isoni so'zlarini qo'shib turib, tug'ilgan bolalar va ular taxminan shu 6-7 yoki 10 yoshlargacha borguncha agar o'lib qolsa, hamma bolalar albatta Xudo bilan bo'lishligi haqidagi fikrini aytishadi. Bu yerda ko'rib turibmizki, Davud aytadiki, men uning yoniga boraman, ya'ni Davud chinna ham najot topganligini va keyinchalik shu Xudoning oldiga borganligini bilamiz. Shuning uchun men uning yoniga boraman deyapti, ya'ni bolani o'zi ham o'lgan bola bo'lsa ham Xudoning oldiga borganligini ko'ryapmiz, lekin u mening oldimga qaytib kelmaydi, ya'ni o'lgandan keyin insonlar qaytib kelmaydi. Bir xil o'likdan tirilgan misollar bor, lekin ko'pchilikda insonlar o'lgandan keyin ular bu yerga qaytib kelishmaydi. Davud xotini Batshevaga tasalli berdi, qo'yniga kirib, u bilan qovushdi. Batsheva bir o'g'il tug'di. Davud bolasiga Sulaymon deb ism qo'ydi. Egamiz ham bolani yaxshi ko'rib suydi va bu haqda Natan payg'ambar orqali xabar berdi. Egamiz bolani sevgani uchun Natan unga Yodidayo deb ism qo'ydi. Mana shu Yodidayo degani Xudo uni sevadi degan ma'noni bildirgan va shu orqali ko'ryapmizki, Xudo Davudni endi sen shoh bo'lmaysan gunoh qilganing uchun deb shohlikdan haydab chiqarmadi. Bu ayolga ham yana endi tegmaysan deb ularni ham ajratib qo'ymadi. Ya'ni bu yerdan Davud ham tavba qilgan, Batsheva ham tavba qilganligini ko'ryapmiz va ikkalasini ham tavba qilganligini Xudo qabul qilgandi. Qanday qilib bilyapmiz? Ya'ni agar ularda bola tug'ilib va uni bolasini Xudo meni sevaman deb aytgan bo'lsa, demak, Davud ham, Batsheva ham tavba qilishganligi qabul bo'lganligini ko'ryapmiz va shu bilan birga Sulaymon, aynan Sulaymon Davuddan keyin shoh bo'lib qolishligini shu joydan ko'ryapmiz. Chunki Davudni juda ham ko'p bolalari bor edi, uni bir nechta xotini bo'lganligi uchun bolalari ham ko'p edi. Sulaymon bo'lsa mash orqali Xudo aytayaptiki, men uni sevaman va shu aynan bu yerda endi yozilmagan, biz shunaqangi fikr yuritib aytishimiz mumkinki, aynan shu Sulaymon keyin sendan keyin shoh bo'ladi deb aytgan bo'lsa ham kerak. Endi qolganlar yana boshqa fikrlar ketyapti. Keling, hozir Zabur 50-chini ko'ramizda va Davud qanday qilib tavba qilganligini ko'ramiz va shu orqali biz ham o'zimizga saboq olishimiz mumkin. Balkim biz gunoh qilganimizda qanday qilib tavba qilishni ko'rishimiz mumkin. 50-chi sano ijrochilar rahbariga. Davud Batshevaning oldiga kirgandan so'ng Natan payg'ambar uning oldiga kelganda Davud aytgan sanosi. Mana boyagi joyda bu narsalar yozilmagandi, lekin ko'rishimizcha o'sha paytda o'zida, demak, Davud shu sanoni aytgan ekan, keyinchalik esa yozib qoldirilgan. Rahim qilgin menga ey Xudo, sodiq sevging, cheksiz shafqating ila itoatsizligimni olib tashlagin. Yuvib tashla barcha ayblarimni, poklagin gunohlarimdan. Ha, o'zimning itoatsizligimni bilaman. Gunohim turar ko'z o'ngimda mudom. Senga, yolg'iz senga qarshi gunoh qilganman. Sening oldingda qabihliklar qilganman. Mana agar ko'radigan bo'lsak, gunoh qilganda biz
gunohni chindan ham gunoh deb tan olishimiz kerak xudoni oldida, shuni e'tirof etishimiz qilishimiz kerak. Ya'ni bu yerda aytgandek, senga qarshi gunoh qildim deyapti. Albatta bu yerda u Bochevaga ham qarshi gunoh qildi, Uriyaga ham qarshi gunoh qildi va boshqa yon atrofdagi odamlarga ham qarshi gunoh qildi, chunki keyinchalik agar o'sha ikkinchi rohlarni o'qiydigan bo'lsangiz, qanaqangi natijalarga uni gunohi olib kelganligini ko'rsak bo'ladi. Ya'ni butun xalq ham, uni oilasi, juda ham ko'p odamlar shu orqali juda ham og'ir vaziyatga tushganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lekin biz qilganimizda gunohni birinchi navbatda Xudoga qarshi qilganligimizni bilamiz va shuning uchun Xudodan oldin birinchi bo'lib kechirim so'rashimiz kerak. Shu tavba qilganimiz shundan iborat. Keyinchalik mana bu yoki o'sha ilgari ko'rgan, agar rasmni eslaydigan bo'lsak, bu yerda tavba qilish deganda eski odamdan yangi odam bo'lish uchun inson iymonga kelish kerak, ya'ni Isoning kimligini tan olish kerak va u nima qilgan ishiga ishonish kerak. O'sha orqali inson yangi odamga aylanadi, ya'ni tavba qilib iymonga kelganligini ko'rsatadigan mana shu qizil agar strelkani ko'rsangiz, o'sha iymonga kelishni yoki tavba qilishni ko'rsatadi. Keyinchalik iymonda bo'lib turgan inson ham gunoh qilishi mumkin. Chunki hali ham gunoh tabiati insonning ichida qolganligi uchun, bashariy tabiati ham bor bo'lganligi uchun ko'pincha afsuski, lekin shunaqa narsani aytishimiz mumkinki, iymonlilar ham gunoh qiladi. Lekin tavba qilish uchun xuddi shunaqangi, ya'ni iymonimizni Isoga, uni shaxsiga va uni qilgan ishiga qaratsak, uni xochda qilgan ishiga qaratsak, albatta Xudo bizni kechiradi. Yana agar shu oyatlarga qaytib keladigan bo'lsak, davomida shunday aytadi: shu bois hukm qilganingda sen barhaqsan, qoralaganingda doimo to'g'ri bo'lib chiqasan. Mana gunohkor bo'lib tug'ilganman. Onam qornida yo'q gunohkor edim. Mana bu yerda onam qornida yo'q gunohkor edim deganda, Davud inson, ya'ni hamma inson gunohkor bo'lganligi uchun ular o'sha odamni onasining qornida bo'lganda ham gunoh tabiati ularda borligini aytyapti. Ya'ni mana bu yerda ko'ryapsizki, gunoh tabiatini chizib qo'yganmiz bu yerda. Va u gunoh tabiati inson dunyoga kelganda deganda biz tug'ilishda aytamiz, lekin undan ham oldin, ya'ni o'sha onasining qornida paydo bo'lganda, bola bo'lib paydo bo'lganda, o'shani o'zida ham gunoh tabiati insonda bo'lishini shu orqali ko'ryapmiz. Ha, inson yuragida sen istaysan haqiqatni, qalbimning to'rida o'rgatgin donolikni. Pokla meni isob o'ti ila toza bo'layin, yuvgin meni qordan ham oq bo'layin. Mana boya aytganimdek, o'sha qilgan zinosidan qonun bo'yicha u qurbonlik yoki boshqa narsa olib kelib tozalana olmasdi, tavba qila olmasdi qonun bo'yicha. Shuning uchun bu yerda inoyat orqali Xudo meni isob bilan tozalagin deyapti. Ya'ni ular Misrdan chiqishganda, Isroil xalqi esingizda bo'lsa, ular eshiklariga o'sha pasxa bo'lganda qo'yni so'yib qurbonlik qildirish kerak edi va uni qonini eshikni chetlariga va tepasiga qonni o'sha isob degan o't bo'lgan, o'sha isob o'ti bilan surtishgandi. Va u endi bu yerda Xudo meni xuddi shunaqa qilib tozalagin, o'sha gunohimni tozalagin deb, ya'ni qurbonlik qoniga, ya'ni agar u payda albatta Iso bo'lmagan, Iso ancha keyinroq kelgan bo'lsa ham, eski ahdagi qurbonliklar Isoning qurbonligiga ishora etganligi uchun bu yerda biz o'zimizga shu saboq olganimizda, ya'ni har qanday gunoh qilsak ham Isoni xochiga qarasak, uni biz uchun to'kkan qonini eslasak va o'sha orqali Xudoga yaqinlashsak, Xudo bizni tavba qilganimizni qabul qilib, bizni tozalashini shu orqali aytsak bo'ladi. Yana eshitay shodlik quvonch xabarin, sen ezgan suyaklarim yana quvonsin. Kimki gunoh qilsa, ayniqsa iymonlilarda, keyin tavba qilmasa, uni hatto suyaklari ham ezilib ketar ekan. Ya'ni odam tanasida ham bir xil kasalliklar yoki qandaydir qiyinchiliklarni sezishi mumkin.
Gunohlarimdan chetga ol ko'zlaringni, olib tashla ayblarimni. Ey Xudo, menda toza yurak yaratgin. İçimde doğru ruhunu yangilagin. Mana shuna qilib biz ham ibodat qilishimiz mumkin. Huzuringdan meni uloqtirib tashlama. Muqaddas ruhingni mendan olma. Najoting shodligini menga qaytargin. Itoat etishga menda istak uyg'otgin. Ko'rayotgan bo'lsangiz, najoting shodligini menga qaytargin. Muqaddas ruhingni mendan olma deyapti. Ya'ni agar inson iymonga kelgan bo'lsa ham, boya rasmda ko'rsatgandek yangi odamda bo'lsa ham, lekin u İsa Masihga bo'lgan iymonini inoyat qabul qilgan inoyatdan bosh o'giradigan bo'lsa, keyinchalik u muqaddas ruhdan ham mahrum bo'lib, boya aytganimizdek, har bir kishi, hamma insonlar gunoh qilgan va Xudoning ulug'vorligidan mahrum bo'ldi degandek, muqaddas ruhdan ham najot olganda shodlikka ega bo'lgan bo'lsa, o'shandan ham mahrum bo'lib, eski odamga qaytib borishi mumkin va qachondir o'zini najotini yo'qotib qo'yishi ham mumkin. Ya'ni yo'qotib qo'yildi deganda bosh o'g'irib ketdi deb aytsagan bo'ladi, yo'qotdi emas. Shunaqangi darajaga ham yetib kelishi mumkin. Shunda itoatsizlarga sening yo'llaringni o'rgataman. Gunohlar qaytib keladi senga. Faqatgina shunda, qachonki inson tavba qilib, Xudodan inoyatni olganda, u itoatsizlarga Xudoning yo'llarini o'rgatishi mumkin. Chunki o'zi ham itoatsizkor bo'lgandi, lekin esa tavba qilish orqali itoatkor bo'lishga o'rgandi. Xudoning huzuriga qaytib kelganligi uchun boshqalarga aynan mana shuna qilib tavba qilishinglar mumkin, Xudoga qaytib kelishinglar mumkin deb yo'llarini ko'rsatishi mumkin. Qon to'kkanim uchun kechir meni, ey Xudo, najot berganingni sevinch ila kuylar tilim. Ey najotkorim Xudo, lablarimni ochgin ey Rabbi, og'zim seni madh aylasin. Qurbonlikni sen xohlamaysan. Qurbonlik kuydirganimda ham sen xush ko'rmagan bo'larding. Senga ma'qul qurbonligim ezilgan ruhdul. Ezilgan tavba qilgan yurakni sen rad etmaysan ey Xudo. Lutfu karaming bilan Qudusni yashnatgin. Siyon shahri devorlarini qaytadan qurgin. Shunda munosib qurbonliklar keltiriladi. Kuydiriladigan qurbonliklar seni mamnun qiladi. Qurbon gohingda buqalar nazar qilinadi. Mana bu yerda agar ko'radigan bo'lsangiz, qurbonlikni sen xohlamaysan deyapti. Ya'ni chindan ham Davudga juda ham ko'p vahila ham berilgandi. U nafaqat shoh, u shu bilan birga payg'ambar edi va ko'pgina mana shu zaburlarni o'qiydigan bo'lsak, Isoni hayoti qanday bo'lishi, Isoni aytadigan gaplari ham yozilib ketgan. Isoni xochda va boshqa paytlarda bo'lgan ayrim vaziyatlar keltirilgan va yangi ahdda ham ko'pgina shu zaburdan bo'lgan iqtiboslarni ko'rsak bo'ladi. Va shu qurbonlikni sen xohlamaysan degan ham yangi ahdda keltiriladi va shu orqali eski ahddagi qurbonliklarni Xudo xohlamasdi. Nimaga? Chunki u qurbonliklar gunohni butunlay buzib tashlamasdi. Yoki mana shu boya gunoh tabiati haqida gapirganimizda gunohni xuddi ustidan yopib qo'ygandek bo'lardi-yu o'sha har xil eski ahddagi qurbonliklar, lekin insonni gunoh tabiatidan butunlay forig qila olmasdi. Boya o'qiganimizdek qordek oppoq qila olmasdi. Faqatgina Isoni qurbonligi bizni gunoh tabiatidan forig qiladi, har qanday gunohdan bizni tozalaydi, poklaydi va qordan ham oppoq qiladi. Shuning uchun bu yerda Davud insondan chindan ham qurbonlik emas, balki ezilgan tavba qilgan yurak kerakligini aytyapti va shunaqangi yurakni Xudo rad etmasligini ko'rsatyapti. Mana shunaqangi hikoya Davudni qilgan gunohi, keyin esa u tavba qilganligi haqida ko'rib chiqdik va yangi ahddagi boyagi 3-bob Rimliklarga va 23-oyatga qaytib keladigan bo'lsak, axir hamma gunoh qilgan va Xudoning ulug'vorligidan mahrumdir degan oyatga qaytib kelamiz. Demak, biz shuni tan olishimiz kerak, gunoh qilganligimiz, gunohkor ekanligimizni qabul qilishimiz kerak va bitta yo'l Iso Masihni xochida o'lganini va o'sha qilgan qurbonligiga ishonsak,
O'shanda biz gunohlardan forig' bo'lamiz, tozalanamiz va qaytib yana Xudoning ulug'vorligiga kirib kelishimiz mumkin. Faqatgina shunda biz Xudo bilan munosabatda bo'lishimiz mumkin, u bilan gaplashishimiz mumkin. Unga ibodat qilsak, Xudo bizga quloq soladi, bizga javob beradi. Shuning uchun siz agar İso Masihga hali ishonmadigan bo'lsangiz, hali qabul qilmagan bo'lsangiz, bugun hozirgi paytda qilishingiz mumkin İso Masihga yoki Xudoga murojaat qilsangiz ham bo'ladi. Xudo mana shu İso haqidagi xush xabarda aytishyapti, shu to'g'rimi yoki yo'qmi deb murojaat qilishingiz mumkin va uni qabul qilmoqchi bo'lsangiz, faqatgina İso menga yordam ber, meni gunohlarimdan tozalagin va meni hayotimda meni Rabbim, meni xo'jayinim bo'lgin deb aytsangiz, Xudo albatta sizga najotini beradi, sizga o'zining solihligini berib, butunlay hayotingiz o'zgarib ketadi. Keyinchalik esa qandaydir yon atrofingizda imonlilar bo'lsa, masihiy jamoat bo'lsa, ularga qo'shilib, ular bilan muloqotda bo'lishingiz mumkin yoki mana shu veb-saytdagi videolarni ko'rib tursangiz bo'ladi. Qandaydir savollaringiz bo'lsa, YouTube orqali xat yozsangiz bo'ladi yoki xushxabar.com degan veb-sayt orqali aloqa degan sahifasidan men bilan aloqada bo'lishingiz mumkin. Qanaqadir savollar yoki takliflar bo'lsa, albatta murojaat qilishingiz mumkin. Shu yana bir qaytarib o'tmoqchi edim. YouTube'da chiqargan videolarimni boshqalar bilan bo'lishingiz mumkin, boshqalarga berishingiz mumkin yoki o'zingiz kopiya qilib ko'chirib olib boshqalarga ham berishingiz mumkin. O'zingizni YouTube ochsangiz, o'zingizga qo'yishingiz mumkin. Bunga albatta hammaga ruxsat beraman. Xohlaganingizcha ishlatsangiz bo'ladi, faqatgina men qilgan videolarni o'zgartirmasangiz bo'ldi. Men aytgan gaplarni teskari qilib ko'rsatib bermasangiz bo'ldi. Shuni istab qolardim. Hammangizga Xudoning inoyati yor bo'lsin. Keyingi safar yana uchrashguncha xayr.